Assalomu alaykum. Matba nashrlarining yangi bugun chop etilgan sonlari bilan bog'liq holda mulohazalarimizni davom ettiramiz. Mana bu yerda bir qancha gazetalar, Xalq so'zi gazetasi, Yangi O'zbekiston gazetasi, meni e'tiborimni tortgan bir jihat Yangi O'zbekiston gazetasining 15 dekabr kuni chop etilgan bir maqola. Paxtachilik qo'shilgan qiymat yaratishda ulkan salohiyatga ega tarmoq. Demak, unga bozor munosabatlarining tatbiq etilishi yuqori natijadorlikni ta'minlaydi degan fikr va yangi O'zbekiston gazetasida nuqtai nazar ruknida berilgan ushbu maqolaning muallifi qishloq xo'jaligi vaziri akademik Ibrohim Yurchiyevich Abdurahmonov bo'ladilar. Diqqat bilan qarasangiz, maqolada xuddi shu jihat, ya'ni davlatimiz rahbarini yaqinda qishloq xo'jaligi bilan, suv bilan bog'liq bo'lgan, yer bilan bog'liq bo'lgan, unumdorlik bilan bog'liq bo'lgan video selektordagi fikrlari, tavsiyalari, topshiriqlari ruhi bilan sug'orilganligini siz ilg'ab olishingiz aniq. Har bir sohani o'zini rivojini ilm-fansiz tasavvur qilib bo'lmasligini davlatimiz rahbari alohida e'tirof etganlardan hammamizning xabarimiz bor. Demak, agrar soha ham xuddi shunday xususiyatga, ilm, fan va amaliyot integratsiyasini chuqurlashtirishning ahamiyati bu borada benihoya katta ekanligi maqola avvalida ta'kidlanadi. Va jahonda kuzatilayotgan iqtisodiy va ekologik muammolar o'z o'rnida innovatsion texnologiyalarni joriy etish orqali mahalliy qishloq xo'jaligi mahsulotlari hajmini oshirish zaruratini yuzaga keltirayotganligi ham haq. Bu esa bevosita ikkinchi bir soha, ikkinchi bir yo'nalishga borib bog'lanadi. Bu nima? Bu esa to'qimachilik sanoatida tabiiy o'simlik tolalari keng qo'llanilishi esa paxta tolasiga talab oshishiga olib kelmoqda. Demak, bir-biri bilan bog'langan bu masalaga e'tibor qaratilgan va muammolarni yechimi nima bilan bog'liqligi haqidagi mulohazalar nihoyatda o'ziga xos o'rinda ta'kidlangan, e'tirof etilgan. Mana qarang. Qishloq xo'jaligidagi hosildorlikni keskin oshirish hisobiga tannarxni kamaytirish, chuqur qayta ishlash va qo'shilgan qiymat yaratishga ko'proq investitsiya jalb qilib, eksportni ko'paytirish eng to'g'ri yo'l ekani ayon bo'ladi. Xo'p, biz buni amalga oshirishimiz uchun nimalarga ko'proq e'tibor qilishimiz kerakligi, qanday qilinsa maqsadga muvofiq ishlarni amalga oshiramiz va eksport imkoniyatlari kengayadi degan savolga muallifni alohida e'tibori bor. Unda 9 noyabr kuni prezidentimiz raisligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishidagi masala, ya'ni bu qishloq xo'jaligini yangicha yondashuvlar, tashkiliy va moliyaviy vositalar orqali qo'llab-quvvatlash choralari muhokama qilinganligi ta'kidlangan. Ana shu video selektordagi ruh, qo'yilgan masallar va tavsiya topshiriqlar o'ziga xos tarzda ilmiy nuqtai nazardan bu yerda aks ettirilgan. Birinchi rukun, bozordagi narxlar muvozanatini ta'minlashda muhim jihat. Bu nimadan iborat degan savol turadi va muallif bu alohida fikrlarni bu yerda mana keltirganlar. Tuproq hosildorligi bilan bog'liq jihat bor ekan, bu futures shartnomalari muhim. Bu o'zaro bog'liqlik, hamkorlik shartnomasi. Bu bir-biri bilan bog'langan holda bo'ladi. Tovar xom ashyo birjasining paxta xom ashyosi seksiyasida har bir hudud uchun o'tkaziladigan savdolar orqali tuzilishi maqolada e'tirof etilgan. Qarang, endi bunday yondashuvni afzalligi nimada? Bu ham qiziqardi. Afzal bo'lgan jihatga biz e'tiborni qaratamiz. Bu yetishtiruvchi uchun ham va ayni paytda unga mutasaddi va mas'ul bo'lganlar uchun ham kerak bo'lgan. Mana fermer o'zi yetishtiradigan paxtaning miqdorini birjaga joylashtiradi hamda viloyat ichida balandroq narx taklif etgan klaster bilan shartnoma tuzadi. Bu har ikkala tomon uchun o'zaro manfaatli ekanligini nazarda tutish kerak. Mana bu mirishkor o'z mehnatiga yarasha manfaat ko'radi deganidir. O'z o'rnida hosilni ko'paytirish uchun zarur agrotexnik tadbirlarni amalga oshirishga bo'lgan ishtiyoqi ham ortadi. Sababi undan manfaatdorlik ko'ryapti, manfaatdor. Ana shu tomondan bu futures shartnomasini ham o'ziga xos bir muhim jihati borligi ta'kidlangan. Yana bir narsaga e'tibor qilish kerak. Dehqon fermerlarimizdan shunday bir gap bor.
Köpinçe güledi. Taşkarı'dan ap gelingen uruk yakşı buladı, sifatlı buladı, u buladı degen fikir. Biz bunu bütünle imkan etmek için yapmasınız. Lekin makalada bir orunlu mulakasa keltirilgen. U çetten keltirilgen, u yada yetiştirilgen, u yerinde özünü tuprağı var, özünü havası var, iklimi var, unga moslashgan buladı. Özbekistan ise bütünle başkaça bir hususiyetke ege. Özüge has agrar devlet bo'lgan. Ata babalarımız paxta yetiştiriş bilen bağlı bo'lgan juda katta tecrübeye ege bo'lganlar. Endi bugünkü iklim özgarışı, bugünkü meseleler demek kaysıdır manada yangi nevlerde öyle tabuş zarureti bilen bağlı ekerliğine hem itiraf yeterdi. Bana karayın. Bu yılda bir cihatlı itibardan çette kaldırmasızlığımız gerek deyip yazadı muallif. Dünya paxtaçılığında Özbekistan en şimali huduttur. Yani paxta nevlerini çetten alıp gelip doğrudan doğru delillerimizge ekkenimiz bilen biz kütülgen hasılını alalmayımız. Ne mi üçün? Sebebi ne mi? Makalada kentirli yaptı. Çet elden alıp gelingen paxta uruğu 220-270 günde hasılge kiredi. Ama bizim abhava şeraitimizde bu müddet cüda uzak. Cüda orunlu fikir. Agar fermer dalasiga import hisobiga keltirilgan davni to'g'ridan to'g'ri eksa, odatdagidek kabi sentyabr oyida hosil ololmaydi. Chunki uning muddati uyoq u tomonga moslashgan. Demak, urug'chilik ilmidan xabardor bo'lmasa, bu ekinga umuman hosil bermaydigan nav degan xulosani berishi ham mumkin. O'z o'rinda hosil muddati kechikkani sari tola sifati tushib, massasi yo'qolib boraveradi. Mana ko'rdingizmi? Birincisi ikincisiga bağlı. Her bir joyning o'zining holati bor. Mana bir paytlar aytishardi. Samarqandda pishiriladigan mana non bor, yopiladigan non bor. Shuni Toshkentda bo'lganda o'shani ta'mini bermagan deydi. Yoki Xorazmdagi qovun bor, gurvak. Toshkentda yetkazilmoqchi, yetishtirilmoqchi bo'lsa ham o'z holatini bermaydi. Sababi biz bu yerni havosini ko'chirib kela olmaymiz, iqlimini ko'chirib kela olmaymiz. Mana shu tomonlarga ham moslashgan bo'ladi. Har qanday ekin mana bu yerda xuddi shu mos holda fikri kelyapti. Mana keyin dehqon va fermerlar uchun qancha qulaylik yaratilsa, ularni qiynayotgan muammolar hal etilsa, hosildorlik shuncha yuqori bo'ladi. Maqsadimiz hosildorlikni ko'tarish. Abi qanday qilinsa bu imkoniyatlar bizga yo'l ochadi degan masala turibdi bu yerda. Bunga ham ilmiy nazar bilan yondashilganligini e'tirof etishimiz kerak. Davlatning ham paxta yetishtirishdan oladigan daromadi ham oshadi. Shunday bo'lmasa uning qizig'i maqsadan mohiyati ham yo'q-da. Mana 2024-yil 1-yanvardan boshlab paxta xom ashyosi yetishtiruvchilarni uzluksiz moddiy resurslar bilan ta'minlash maqsadida tovar xom ashyo birjalarida 0.2 va 0.5 tonnalik kichik lotlarda mineral o'g'itlar yoqilg'i moylash materiallari barcha hududlar bo'yicha doimiy savdolarga qo'yilishi ta'minlanadi. Mana bu fikr ham juda o'rinli. Demak, ana shu selektordagi ruh video selektordagi xuddi shu ruh ham xuddi shu maqsad ham ana shunga qaratilgani bilan alohida ajralib turadi. Endi ishlab chiqarish zanjirini to'liq nazorat qilish imkoniyati yaratiladi. Demak, o'z-o'zidan bu zanjir mustahkam bo'lishi kerak. Çünkü zanjir mustahkam bo'lsa hiç qachon üzülüş bo'lmaydi. Ana shu tomonga e'tibor qilinadi. Mana bu yerda qanday fikrlar keltirilyapti. Yangi navlar bilan bog'liq ishlar ularni turli sharoitda sinash hamda ishlab chiqarishga tatbiq qilish bugungi kunning eng muhim vazifasidir. Mana shu jarayonni biz o'z ko'zimiz bilan ko'rishimiz kerak. Qanday hosil berdi, qanday natijalarga erishishimiz mumkin, mana shularni oldindan ko'ra bilish kerak. Shuning uchun ham xalqimizda maqol bor: rejasiz ish qolipsiz g'isht deydi. Demak, biz buni to'la bilishimiz kerak. Ana undan keyin bu narsani amalga oshirishga intilsak juda yaxshi bo'ladi. Mana serhosil navlar yaratish dolzarb masala. Bu oxirgi yillarda mana ko'rib turibmiz, iqlim o'zgarishi, ayniqsa kun va tundagi harorat o'rtasidagi tafovutni yo'qolib borayotgani hisobiga paxtachilikda hosildorlik tushib ketganligi oynadek ravshan. Buni hammamiz yaxshi bilamiz. Orol dengizi bilan bog'liq muammolar kuzatilmagan vaqtlarda, tog'larda muzliklar ko'p paytlarda kunduzi havo qanchalik issa ham kechasi salqin bo'lgan. Paxta guri yuqori haroratga chidamsiz, anomal issiq, kechqurun havoning sovmasligi sababli gul yetila olmaydi, ya'ni ko'sakka aylanmaydi.
Endi biz bazı masalalarda başka bir devletlerin tecrübesini o'rganamiz, ko'ramiz, hamkorliklarni yo'lga qo'yamiz. Bu yaxshi. Lekin bu o'rinda bir narsaga e'tibor qilaylik. Mana qarang. Turkiya, Gretsiya kabi davlatlarda mana shu tungi harorat kutilgan darajada bo'ladi. Hozir kuzatilayotgan ob-havo sharoitidan kelib chiqib, biz o'lkamiz iqlim sharoitiga javob bera oladigan nav yaratishimiz, amaliyotga joriy etishimiz zarur. Boshqacha bo'lishi mumkin emas. Mana shu tomoniga biz e'tibor qilamiz mana. Shu o'rinda yana bir tahlilni keltiramiz deb maqola muallifi mulohaza bildiryapti. Dunyo amaliyotida hosildorlik tola miqdori bilan o'lchanadi. Tolasiga qarab turib, tolaning uzunligi va chidamliligi masalasi nihoyatda muhim. Bu narx navori ham ko'rsatadi. Mana Turkiya gektaridan 1,5 ming kilogram tola olsa, bizda 800 kilogram, ya'ni 200 kilogram paxtadan 33 kilogram tola ajratib olinadi. Demak, mana shu ko'rsatkichni o'zgartirish uchun ham bizga tola sifati yuqori bo'lish kerak. Iqlimimizga mos navlar kerak. Boshqacha bo'lmaydi. Ana shu tomonga e'tibor qilinadi. Mana Turkiyadan o'zlashtirishimiz zarur bo'lgan texnologiya ham shu. Chigitning massasi kam, tolaniki yuqori bo'lishiga erishish. Ana shundagina bizni imkoniyatlarimiz kengayadi. Ana shundagina xorijiy davlatlarni bizni tolamizga nisbatan talabi ham yuqori bo'lib boradi. Mana yangi navlar masalasiga davlat siyosati darajasida e'tibor qaratilayotganligi bejiz emas. Bu aniq. Mana turli tabiiy ofatlarni olamizmi? Kasallik va zarar ko'rganlarga bardoshli ekin turlarini ko'paytirish bugunning dolzarb masalasi. Har bir iqlim o'zgarishi bilan bog'liq holda har xil zarar ko'rganlar, bir paytlarda ishlatiladigan dorilar hozirgi paytda o'zini mohiyatini ifoda eta olmay qolyapti. Demak, uni ko'rib, bilib, tajribadan o'tkazgandan keyin ilmiy xulosa va nazariy fikrlar orqali bu masalani yechimini topish mumkin degan ruh maqolada va maqola muallifini e'tiborida. Mana qarang, yana bir tomonga e'tibor qilish kerak. Mato sifatiga ta'sir ko'rsatuvchi asosiy omil nima? Va bunga ham javob berilgan va aniq fikrlar ifoda etilgan. Mana qarang, yengil sanoatdagi texnologik o'zgarishlar tola sifatiga yangidan yangi talablarni qo'yadi. Bu aniq. Mana shu mezonlarga javob berish uchun ham yangi navlar kerak. Demak, paxta tolasining uzunligi, pishiqligi, bir xil tuzilishda ekani va boshqa qator xususiyatlari mato sifatiga ta'sir ko'rsatadigan asosiy omillardan ekanligini maqola muallifi alohida uqtirganligi e'tiborga molik. Mana qarang, endi xalqaro amaliyotda hududlarning tuproq iqlim sharoitini chuqur o'rgangan holda ilm fanning ilg'or yutuqlaridan samarali foydalanib ekin turlarini mahalliylashtirish, o'rinli joylashtirish, zamonaviy agrotexnologiyalarni keng tatbiq etish yuqori natijadorlikka erishishning yagona yo'li hisoblanadi deb maqola muallifi aynan shu fikrga urg'u qilgan. Haqiqatan ham agar biz ko'rib, ana shu tajriba bilan bog'langan holda ish tutadigan bo'lsak, yangi navlar yaratilishiga imkon tug'iladi. Buning uchun tajriba sinov o'tkaziladi. Mana 2024-2027 yillarda an'anaviy, non-an'anaviy seleksiya usullari orqali yuqori hosildor, tez pishar tola sifati yuqori kasallik va hasharotlarga chidamli biotexnologik navlar yaratiladi. Chunki bunga imkoniyat bor. Bu kuzatish, bu jarayon albatta o'z-o'zidan keng xulosalar bildirishga imkon tug'diradi. Yana bir narsa, tola uzunligi 33-34 mm. Bu faqat O'zbekistonda ekanligi bizni xursand qiladi. Boshqa mamlakatlarda bunday tola uzunligi bunaqa holatda emas. Mana qarang, o'zbek paxtasiga talab hamisha yuqori bo'lgan. Nima uchun? Yurtimizda yetishtirilgan paxtada tola uzunligi 33-34 mm bo'lganligi uchun. Qarang mana. Shuning uchun ham yetakchi davlatlar bunga qiziqadi. Boshqa davlatlarda ham yetishtiriladi, lekin ulardagi tola uzunligi 25 mm'ni tashkil qiladi. Mana ko'ryapsizmi? Bu o'z-o'zidan sifatli xomashyo sanalgani uchun ham ko'plab davlatlar O'zbekistondan tayyor mahsulot emas, tola sotib olishga uringanligini maqola muallifi urg'ulayapti. Mana,
Demek bu bizni imkoniyatlarımız var ve bunu doğru yoluna koyup ilmi nazari esasda bunu yöndesek juda katta bizga imkoniyatlar eshigi ochilishi aniq. Mana qarang, dehqonlarimiz joriy yilda 3 million 800 000 tonna paxta xirmoni ko'tardi. Xo'sh, kelgusi yil hosildorlik yanada oshiriladi. Bu yaxshi. Paxta tolasi to'liq qayta ishlanib, qiymati 9.1 milliard dollarga, eksport miqdori esa 4.5 milliard dollarga yetkaziladi. Bunga ishonch bilan aytilishiga sabab bizni imkoniyatimiz va harakatimizda va ko'rib chiqilayotgan mana bu natijalarda shu narsaga asos bor. Demak, bu ham nihoyatda muhim. Xulosa o'rnida fikrni keltiryaptilar. Paxta xom ashyosini yetishtirish tizimini yanada takomillashtirish orqali to'qimachilik katta daromad keltiradigan sohaga aylanadi. Demak, bevosita to'qimachilikka o'tadi bu gap. Buning uchun yaratilgan imkoniyatlardan samarali foydalanib, qishloq xo'jaligi tarmoqlarida yangi texnologiyalar va innovatsion usullarni qo'llashimiz zarur degan fikr bilan maqola muallifi o'z mulohazalarini, ya'ni fikrlarini yakuniga yetkazyapti. Demak, biz bir narsaga e'tibor qilishimiz kerak. Yaratilgan har bir nav bugungi sharoitimizga, O'zbekistonning iqlimiga, uni ob-havosiga mosmi? Mos bo'lsa va uni tezkor yetishtiriladigan davr bilan bog'liq bo'lgan jihatlarga e'tibor qilish kerak. Shuning uchun ham ushbu maqola ana shu jihatdan dolzarbligi, zalvorligi ekanligi bilan va muammolarning yechimiga daxldor mulohazalar bildirilganligi bilan alohida o'rin tutishini men ta'kidlab o'tmoqchiman. Shu o'rinda maqola muallifiga e'tiborimizni, hurmatimizni bildiramiz. Sababi bu jarayonlarni targ'ib etish, tashviq etish bilan bog'liq bo'lgan mulohazalarni doim bildirish bobida Ibrohim Yo'lchiyevichni alohida xizmatlari borligini aytmoqchiman. Mana men oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vaziri bo'lgan paytlarda ham men targ'ibotni, tashviqotni mana shu tushuntirish jarayonlarini ochiq aytish bilan bog'liq bo'lgan fikrlarni aytgan paytimda qo'llab-quvvatlab aynan shuni targ'ibot tashviqotning muhim omili nutq bilan bog'liqligini, hatto pedagoglik kommunikativ kompetentlik ham bu jihat bilan bog'liq ekanligini o'zlari e'tirof etib fikrimni quvvatlagan edilar. Demak, biz mana shu tushuntirish, targ'ibot, tashviqot ishlari u og'zaki usuldami, u yozma usuldami, u gazeta jurnal orqalimi yoki maqola sifatidami yoki kitob holatidami ifoda etilsin. Bu uchun albatta yozma nutq va og'zaki nutqning imkoniyatlarini yaxshi bilish kerakligini, bu o'rinda ta'kidlanganligini men yana bir bor eslatib o'tmoqchiman. O'zbekiston qishloq va suv xo'jaligi jurnalida Tohir Doliyev doim muhim muammolarni berib boradilar. Jurnalist sifatida shu sohani yaxshi his etgan olim sifatida sinchkovlik bilan muammolarni yoritib boradilar va ushbu jurnalda Ibrohim Yo'lchiyevich Abdurahmonovda ham yana bir maqolasi e'lon qilingan. Agrar soha ravnaqi dehqon va olim hamkorligida. Ushbu maqola ham bevosita bu yerda hozir biz yuqorida tilga olgan fikrlar bilan uyg'un ekanligini alohida ta'kidlab o'tishni men istardim. Xullas, ushbu maqola bugungi kunning muhim masalasi bo'lgan tomonlarga e'tibor qilgan. Demak, buni o'qib ko'rishingiz sizga juda katta imkoniyatlarni beradi va juda katta foydali ekanligini ham e'tirof etmoqchi edim. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar azizlarim.